Afg'onistonda ham 1995 yillarda kelib avvalin maktabni Shibirxonga kelib boshgan banomi Afg'on Turk. Undan sonra ham shu Toliblar vaqtida bir qisqacha qapalib, yana 2000 yillarda o'sha maktablarni Shibirxondan boshlab Mazor Sharif, Kobul, Hirot, so'ra oxirlarga Jalolobodga va hamma joylarga bu maktablarni Gulen harakatini tarafdorlari bu maktablarni ochgan. Albatta Afg'oniston davlatini tavofiq bilan bir joyga bu maktabni ochgan. Bu Afg'on Turk maktablari bu shaklga mashhur bo'lingan va Afg'onistondagi mardumlar ham Gulanni bu Afg'on Turk maktablaridan taniydi. Ko'p yaxshi. Afg'onistonda mana shu siz aytib o'tgan maktablar qanchalik ta'sirli bo'lgan, qanchalik muhim bo'lgan? 2000lardan so'ra vaqtiga to'plar ketdi. U yerga 4-5 yil, adaqal 6 yil maktablar qamalaydi, bilim yurtlarida qamalaydi. Afg'oniston yangi bir har sohaga yangi bir faoliyatga shuruq etardi. Undan u faoliyatlardan birtasi ham shu maktablar, bilim yurtlari edi. O'sha vaqtga Afg'on Turk maktablari tashkil bo'lgandan so'ra shu eng yaxshi oxirin darajada dunyoda masalan bo'lgan shu texnologiyalarni ketirib, shu maktablarga amal qilgan va taqriban Afg'onistonga shu har zunga, har nimaga shu maktablar ochilgan, masalan, shamolga Mazor Sharif, Shibirg'on bor, so'ra Qandahor, Jalolobod, Kobul. O'sha farqli viloyatlardan Afg'onistonda eng yaxshi talabalarni u yerga imtihon tariqasidan bu maktablarga olgan. Bularni shu oxirin daraja bilanga shu darsoyki vaqt Afg'onistonga hech imkoniyat yo'q edi boshqa masalan Avrupa ülkelerine anlamaları bu şeylerini getirip buraya ders vergen. Bunun şu sebep Afgan Türk'ten foru bugün talebeler şu avvallarda Afganistan'da konkur sayılabilirdi. En yakışı numaraları gelgen. Ondan sonra buna şu tibbi başlarga, injineri başlarga ya ham başka bilim yurtlariga mesela bursa kelgan nimalarga chiqqandan sonra xabarlarga ko'proq kelgan insonlar şu Afg'on Turk kam-kam mashhur bo'lgan. Shuning uchun taqriban 2000dan boshlab 2017gacha minglarcha Afg'on bolalari Afg'onistonda Afg'on Turkda farqli maktablardan forig' bo'lib Afg'oniston ichida va dunyoda behtarin, yaxshitarin shu bilim yurtlariga o'qib ba'zilari Afg'onistonga kelib yaxshi joylarga ishlagan va ba'zilari ham mana shu oxirin ta'limotlarga qaragandan keyin Afg'onistonni tark etib boshqa dunyoni hamma joyiga o'qib yurgan ki dunyoga Afg'onistonga ham avvalin bor shuni Afg'on Turk maktablarining tariqidan shu Afg'on talabalari dunyoja olimpiadalarga ishtirok etgan. Bu masalan Afg'oniston yangi Toliban nomasidan chiqqandan so'ra bu olimpiadalarga dunyo Afg'onistonni dunyo shakliga masalan ko'rsatish xili mushkul edi. Mana shu maktablarda tariqidan bo'lgan. Shuning uchun ham taqriban shu 15 yo 20 yilga Afg'onistonda eng yaxshi maktablardan bo'lib kelgan shu Afg'on Turk maktablari. Shundek aytib o'tdingiz, mana Shibirg'onda Afg'on Turk maktab bor ekan va Mazori Sharifda. Mana shu maktablarni o'zbek yoshlarida ta'siri qandoq edi? Qanchalik o'zbek yoshlari bu yerda dars o'qiydilar? Shu Afg'on Turk maktablari avvalin bor Shibirg'onda ochilgan va Shibirg'onda chun bu maktablarni tizimi bu shaklga bo'lganki har zunga ochiladi, o'sha mahalladagi, o'sha viloyatlardagi bolalar kelib o'rganib imtihon berib o'tgan. Masalan, sizga misol bilsam, Shibirg'on Afg'on Turkidan foru bo'lgan talabalardan, ya'ni 90%dan ko'proq, chun o'sha nufuzi nimaki, masalan, sohaviki, masalan, o'sha o'zbek nufuslari ko'proq, shuning uchun o'zbek bolalari o'shdan ko'proq foru bo'lgan. Shu avvalin bor Turkiyaga o'sha Afg'on Turkdan foru bo'lgan bolalar Turkiyaga avvalin bor ki, Afg'onistondan Turkiyaga bilim yurtiga ketgan bolalardan shu Afg'on Turk shogirdlari ketgan, Afg'on Turk talabalari ketgan. Va o'sha sohadan masalan siz agar ko'rsangiz Shibirg'onda, Maymanada yo ham Mazor Sharifda eng yaxshi doktorlar, injenerlar agar so'rasangiz, doktorlarni qaydan aytadik biz Afg'on Turkdan foru bo'lgan bolalar deb aytishadi. Shuning uchun umuman butun Afg'onistonga, xususan shamolga, o'zbek bolalariga ham shu eng yaxshi bolalar masalan qaryalardan, qishloqlardan, boshqa joylardan kelib shu Afg'on Turkga o'qib, ular yaxshi joylarga kelgan. Shuning uchun ham juda ham ta'sirli bo'lgan o'zbek bolalarga ham. Suhbatlaringizga aytingizki, masalan, Toliban qudratga kelgandan ilgari, masalan, bu maktablarni Rajab Tayyib Erdo'g'on bog'lash niyati bor edi, lekin Afg'onistondagi oilalar bunga qarshilik bildirib va buni davom ettirishni so'radilar. Albatta, bunga sabab shu ediki, go'yo bu maktablarda Fatullo Gulanning siyosiy g'oyalari dars beriladi. Agar sizning ma'lumotingiz bo'lsa, shu maktablarda darvoqa shunaqa darslar berilidimi? Shu Afg'onistondan foru bo'lgan ko'p bolalarni taniyman. Ular shu 20 yil ichiga shu maktablarga siyosiy yo ham
bir shaxsni yo bir nafarni o'rganmasi hech qachon qilinmagan. Hatto meni ba'zi shu talabalarga gaplashimcha, hatto shu talabalarning otalari o'zlari to 2016 gacha shu maktablarni qamalish mavzusi chiqincha bu maktablarni Turkiya davlatiga vobasta bo'lganini bilgan. Shuning uchun hech kim buni Fatullo Gulandi maktabi bo'lganini hech kim bilmagan. Bu ma'noki bu 10-15 yilgacha bu maktablar hech vaqt o'sha Olat Nurmonga bu Gulandi tarafdorlari maktablarni ochgan. Bular mumkin Gulandi maktablarga tashrif qilish kerak talabalarga, avvalilarga, ammo hech qachon buni aytilmagan. Shuning uchun Afg'onistonga boshqa kishilarda bo'lganday, Afg'onistonda ham bu harakat ayniqsa masalan Turkiya davlatida bu harakat bir siyosiy harakat dedi, ammo bular hamisha aytganki, bizlar siyosiy bir harakat emasmiz, madaniy va ijtimoiy diniy bir harakatmiz. Shuning uchun ham so'n 15 yo 20 yilga hech bir siyosiy yo bir nima da'vo Afg'oniston mahkamalariga bo'linmagan.